Ayollarımız, erlerimiz ikinci rozg'or qilishiga qattiq qarshi qilyapti. Ha, hop desam. Aytadi, men senga harim bo'ldim deydi. Ular qoniga yozilgan, er bermoq, jon bermoq deb. Ha, men katta ketganimda bab uylana olmaysiz, og'rimay. Buni javobini o'zingiz juda yaxshi bilasiz. Tinchlik kerak bo'lsa, bitta mashinani yaxshi remont qilib minib yuraverish kerak. Yaxshi benzinni quyib, chexol polini zo'rini qilib, tong'allatib minib yuraveradi. Shariatda nima deyilgan juda yaxshi bilasizlar o'zi. Shariat to'g'ri, shariatda, lekin majburiy amal bastasi ham bor.